Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Xiyonatning achchiq sabog'i. Mustafa ishdan erta kelganida afsuslandi. Tozalanmagan uy, dazmollanmagan kiyimlar, bo'sh qozon, chaqaloqning tinimsiz yig'lashi. Bularning bari yigitning yuzini burishtirardi-yu, lekin o'zini bosishga urindi. Issiq havo sabab boshi og'riyotgani uchun dam olishga qulayroq joy izlab, hali u, hali bu xonaga kirib ko'rdi. Biroq hamma tarafdan yangi tug'ilgan chaqaloqning ovozi kelar. Bu ovoz erkakni ta'qib etardi go'yo. "Obbo, nega yig'layveradi bu?" dedi erkak o'ziga o'zi gapirib. "Bu emas, farzandimiz," dedi o'g'lini tinchlantirishga urinayotgan Madina. "Boshim og'riyapti, tezroq uxlat." "Uxlamasa ayib mendami?" Asablari taranglashgan ona ko'ziga yosh oldi. "Qorni ochdir, qorni to'q, biror joyi og'riyotgandir." "Bilmayman, bilmayman," dedi Madina chaqaloqni yotoqqa qo'yib. "O'zim ham qiynalib ketdim." "Bitta bolaga ham qarashni eplolmaysan," baqirib yubordi Mustafa. Madina bolasini qayta qo'liga olib, erining ortidan pichirladi. "Ha, bosh faqat sizda bor." Mustafa uyda o'tira olmagach, eshikni qarsillatib yopdi-yu, o'zini ko'chaga urdi. Erkak sho'x, quvnoq hayot tarzida yashab, shunga ko'nikib qolgandanmi, oila muhitini hazm qila olmas. Bu holat, ayniqsa farzand ko'rgach juda avjiga chiqqandi. Xotinining na erga, na uy ishlariga va na o'ziga e'tibor qaratmayotgani ham Mustafa'ning g'azabini keltirardi. Uyiga qaytganida chaqaloqning ovozi tinchiganidan biroz ko'ngli ko'tarildi. Kiyimlarini almashtirib, endi yostiqqa bosh qo'yay degandi hamki, rafiqasining yonida turgan qo'l telefonidan xabar kelgani haqidagi ovoz eshitildi. Mustafa to'ydan avvalroq xotiniga rashqchiligini tushuntirgan. Shu sabab rafiqasining har bir qadamini nazorat qilib turardi. Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifani ham o'zini mudom tekshirib turish sharti bilan ochib bergan. Mana hozir ham kelgan xabar digonasidan ekanini ko'rgach, xayoliga qayerdandir qaysi digonasi bo'ldi ekan, rasmi bormikan degan fikr keldi. Rasm ochilgach, qarasaki nihoyatda chiroyli qiz, yelkalari xiyla ochiq ko'ylakda sho'x shodon kulib turardi. Yutinib qo'ygan Mustafa biroz suratga tikildi-da, salomga alik oldi. "Nega yozmading?" "Uxlayotgandim. Ahvollaring qalay? Ona bo'lish zo'r ekanmi?" "Qiyin ekan. Senga aytdim, erga tegishga shoshilma deb. Ering bilan yarashib oldingmi?" "Ha, erim haqida fikring qanday?" "Ering juda chiroyli yigit. Tanishtirib qo'ymaysanmi?" "Tanishging kelyaptimi?" "Tinchlan, hazil-ku." Mustafa'ning endi ko'ngliga nimadir kirdi. Ekran ortida jilmayib turgan bu qizni uncha tanimasdi-yu, lekin hali turmushga chiqmagani aniq. Yigit ko'p o'ylanmadi. Xotinining telefonidan barcha xabarlarni o'chirdi-da, o'zining telefonini olib, boshqa xonaga chiqib ketdi. "Salom. Kim bu?" "Men o'sha sen tanishni istayotgan Mustafa, dugonangni eriman." "Madina, bu yana qanday hazil?" "Hazil emas, rost. Faqat bu haqda ayolimga aytma. Biz shunchaki do'st bo'lamiz." Qizning maylini sezgan yigit Nilufar bilan har kuni gaplasha boshladi. Ular kuni qanday o'tayotgani, kayfiyati, hatto nima ovqat yeyishayotganigacha bir-biri bilan tinimsiz yozishardi. Madina erining qo'lidan telefon tushmay qolganini sezardi-yu, lekin bu holat ishi bilan bog'liqday e'tibor bermasdi. Dastlab odatiy hayotdan zerikish tufayli shunchaki muloqot qilib turishni ko'zlagan yigit endilikda Nilufarga o'rganib qolayotganligini o'zi ham sezayotgandi. Qiz bilan uchrashish katta xato ekanini yaxshi bilar, ammo o'sha dam yana qayerdandir miyasiga bir marotaba ko'rishsam nimasi yomon degan fikr kelib urilardi. Ular shu tariqa ikki kundan so'ng
uchrashishga kelishib olishdi. Erta tong, yigit kiyinib ko'chaga chiqish uchun tayyorlanar, bugungi uchrashuvga esa hafsalasi yo'q edi. Nilufar chiroyli qiz. Bir martagina uchrashaman, biroz gaplashaman. Men Nilufar bilan shunchaki do'st tutindim xolos. Turfa o'ylar iskanjasida qolgan yigit bir xursindida uyidan chiqdi. Shu payt qo'l telefonidan xabar qo'ng'irog'i eshitildi. Madinani qo'l telefonini olishni unutmang. Nega? Bir narsa ko'rsataman. Anchadan beri Madinaning qo'l telefonini tekshirmay qo'ygan Mustafa o'sha bir narsa nima ekanini bilishga qaror qildi. Yigit Nilufarni uzoqdan ko'rdi-yu darrov tanidi. Qiz rasmdagidan ham xushro'y, baland bo'yli, nigohida qattiqlik chaqnab turardi. Mustafa faqat bir narsaga, tez-tez qo'l telefoniga qarab qo'yayotgan qizning holatini tushunolmay halak. Aytganday, Madinaning telefonini nega so'rading? Bir narsani bilib qoldim. Menimcha siz ham bilishingiz shart edi Nilufar, undan ko'zini uzmay. Tushunmadim. Shu payt yana o'sha tanish ovoz eshitildi. Telefonga xabar kelgandi, biroq Madinaning telefoniga. Mustafa darrov xabarni ochdi. Ochdi-yu shu on ko'zlari katta-katta ochilib ketdi. Tinchlikmi? Dedi qiz. Jim tur. Baqirdi Mustafa g'azabdan qizarib. Mustafa telefon ekraniga uzoq tikilib, "Salom Madina. Mustafa ishga ketdimi?" degan xabardan larzaga tushar. Eng dahshatlisi bu xabar yaqin do'sti Javlonning raqamidan yuborilgandi. Zora adashayotgan bo'lsam degan o'yda Mustafa titrayotgan barmoqlari bilan xabar kelgan sahifadagi suratga qaradi. Adashishi mumkin emas. Javlon ekran ortida kulib turibdi. Ming la'nat deya qo'llari musht bo'lib tugilgan Mustafaning tishlari taqqallar, ko'zi tez-tez pirpirardi. Nilufar erkakning o'zgarayotgan holatini sokinlik bilan kuzatardi. Yigit dast o'rnidan turdi-da, Nilufarga lom-lum ham demay, mashinasi tomon shoshildi. Alamli ekanmi? Mustafa taqqa to'xtadi. Ortiga o'girilsa qiz jilmayib turibdi. Nimasi kulguli? Eng yaqin do'sting bilan umr yo'ldoshingni ushlab olishdi, dedi qiz hamon jilmayar ekan. Sen buni nafaqat do'sting, har qanday begona bilan bunday ish? Qiz boshini sarak-sarak qildi-da, o'rnidan turib yigitga yaqinlasha boshladi va juda yaqin kelib, Mustafaning ko'zlariga tik boqdi. Shunchaki gaplashib turish degan vaziyat yo'q. Bu xiyonat. Har qanday shunchakilarning bari xiyonat. Mustafa titrab ketdi. Xuddi tanasi bo'ylab bir gala hasharot yurayotganday seskandi. Nega jahlim chiqyapti? Axir men ham xotinimga nisbatan aynan shu ishni qildim-ku. Yo'q. Uni sog' qo'ymayman. Baribir ikkalovini ham sog' qo'ymayman. Ammo bu megajin bo'layotgan voqealarni qayerdan bilyapti? Xayollari chalkashib ketgan yigit hozir bularni mulohaza qiladigan ahvolda emas. Mustafa bir narsani, uyga tezroq borib, rafiqasini bir yoqli qilishni o'ylardi. Nilufarga hech narsa demay, takror mashinasi tomon o'girilgandi hamki, qarshisida paydo bo'lgan do'stini ko'rdi va jazavaga tushib unga tashlandi. O'zingizni bosing Mustafa, o'rtaga tushdi qiz. Endi erkak kulmas, aksincha nihoyatda jiddiy edi. Qoch o'limdan, buni o'ldiraman. Xotinimga SMS yozishni ko'rsatib qo'yaman unga. Men yozdim xabarni, baqirdi Nilufar va cho'ntagidan Javlonning qo'l telefonini chiqardi. Biz Javlon bilan kelishib, atay uyushtirdik buni. Farzandi bilan andarmon dugonamga xiyonat qilmasligingiz uchun bu ish shu yerda qoladi. Ammo endi aqlingizni yig'ing. Xiyonat qanchalik yomon hissiyot ekanini siz ham angladingiz. Nima? Mustafa Nilufarning qo'ldan telefon chindan Javlonniki ekaniga ishonch hosil qilgach, xovuridan tushdi. Nilufarga xabar yo'llagan kuningdanoq bu haqda menga aytgan. Biz u bilan bir joyda ishlaymiz.
va seni tarbiyalab qo'ymoqchi edik, xolos, dedi Javlon do'stining yelkasiga qo'lini qo'yib. Mustafa biroz jim turgach, Javlonning qo'l telefonidan rafiqasining raqamini o'chirib tashladi. So'ng Javlon va Nilufarga bir qarab oldi-yu, indamay mashinasiga o'tirdi. Yigit yo'l bo'yi faqat Xudoga shukr deya o'ziga o'zi pichirlardi. Uyga kirganida go'dakning yig'isi eshitilar. Atrof biroz besaramjon. Rafiqasi esa bolasini ovutish bilan ovora. "Ber menga," dedi Mustafa o'g'rini qo'liga olarkan. So'ng Madinani ham quchdi va ajib bir xotirjamlikni his etdi. Endi uning uchun hammasi o'zgargandi. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.